Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Bugun Farg'ona mashina bozorida sotilgan va sotilmoqchi bo'lgan mashinalarni mana shu yo'lda turib obzor qilamiz. Like bosib, obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin. Sizlarni layklaring bizga motivatsiya beradi, xudo xolasa. Qanchaga aka? 2,5 ming. 2,5 yili nechi? 2005. Probegimiz qanaqa? 38 ming. 538 ming, 2,5 ming. Kraskasi? Kraskasi toza ekan. Toza kraskada. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Qanchaga? 7 ming. Sotildimi uraverim? 23 ga. Sog' bo'ling. Arzonmi 23 ga? Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Ha, Qanchaga? 8 mingga. 8 yili nechi buni? 16. Kraskasi? Orqada. Orqada kraskasi bor, orqa tomonda kraskasi bor ekan. 8000 so'mga sotib olyapsizmi? Assalomu alaykum, hoji aka. Qarasizlar, Sotildimi? Oldik, oldik. Qanchaga? 2015 ekan, 20% kraskasi bor ekan, Aha. avtomat korobka. Avtomat korobka. 5750 ga oldik. 5750 ga. Taydan shamol o'tib tursin, sog' bo'linglar aka. Universal obzor. Assalomu alaykum. Sotildimi bu aka? Qanchaga? Yili nechi? 2007 2007 ga sotildi. Nimasi qolib ketibdimi? Universal obzor. 2700 ga baraka bo'libdi. Damasimiz 2007-yil ekan. Qancha o'tamiz? 2007. Assalomu alaykum hoji aka. Sotildimi aka? Qanchaga? 8050 dollar. 8000 yili nechi buni? 10 19 184 ming ekan, ha? 184 ming probeg. Kraskasi toza? Karnizda petnosi. Karnizda bor ekan, petnosi bor ekan. Assalomu alaykum. Sotildimi aka bu? Sotiladimi? Nomer telefon 93lik 93lik 944 52 32 944 52 32. Qanaqa bu? Yili nechi buni aka? 9 2009. Nima kraskamiz qanaqa? Kraska tomdan past. Asfalt bo'lgan tomdan pasti. 375 ming yurgan a probegi. 375 ming probegda akaga aloqaga chiqib ko'rasizlar, sotilar ekan. Qancha narx aka? 4 ming kam bor deyapti. 4 ming kami bor. Kelishtirib beradi aka, xudo xolasa. Maqsad sotish ekan. Hoji aka, to'xtataman. Assalomu alaykum. Sotildimi? Olindi aka. Qanchaga oldingiz? 2700. Yili nechi buni? 99 toza. Kraskamiz toza. 99. Probegimiz 344 ming. 344 ming. Aka taydan shamol o'tib tursin, charchamang. Bir 58,5 baraka. Barakasini bersin. 58,5. 2021 ekan. Sotildimi aka? Sotiladimi? Nomer telefon. Nomer telefon. 91lik. 91lik. 663 663 0089. 00089. Akaga aloqaga chiqaverasizlar. Sotildimi aka? Bo'ldi. Mana shu akani olmang. Sotildimi aka? 32 dan qaytdi. Sotildimi aka? Sotiladimi? Mayli. Biz ham olmaymiz. Tog'a sotildimi? Sotiladimi? Nomer telefon. Xo'p. Aka sotildimi? Sotildimi? Assalomu alaykum. Qanchaga? Yili necha? 2007 3000 ga baraka bo'libdi. Sotildimi aka? Qanchaga? 4000 ga sotildi. Yili nechi buni? 2009 son lyuks konditsioner. Ha, yaxshi barakasini bersin. Sotildimi hoji aka? Sotiladimi? Sotiladi. 2009. 2009. Probeg qanaqa? 500 500 ming. Nomer telefon 301 301 90 301 22 28. 22 28. Kraskamiz qanaqa? 20 30%. 30% kraskasi bor. O'zimiz nomimiz. Bo'ldi, aloqaga chiqishadi. Universal obzor. Aka sotildimi? 42. 42 nechi yili? 14. 2014 4200. Assalomu alaykum. Sotildimi? Sotildi. Qanchaga? Tog'a yaxshimisiz? Charchama. Hamma yo'g'i bor. 2025 Hamma yo'g'i bor. hamma yo'g'i bor. 7,5 50 dollar o'tib berdik. 7,5 50 dollar. 7450. Bo'ldi, charchamang. Charchamanglar. 1066 sotildimi aka? Eko taksi, toza taksi sotildimi? Qanchaga? 2ga bermadim. 2ga bermaysiz. Nomer telefon 95 287 95 287 05 05 06. 06. Qanchaga berasiz o'zi? Shu picha yumalab qolsa. Bo'ldi, aloqaga chiqishadi aka. Bo'ldi. Hoji aka sotildimi? Assalomu alaykum. Sotiladimi? Sotiladi. Nomer telefon 90 533 33 52. 90 533 33 52. Yili nechi buni? 2009 1.6lik 30% kraska xolos. 30. Yurgan. Motorlari yangi bo'lgan. Bo'ldi, charchamay aloqaga chiqishadi. Hoji tog'a. 483. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi aka? Sotildimi aka? Qaytyapti aka. Sotiladimi? Nomer telefon 95 95 lik 187 187 82 82 88. Yili nechi buni? Mexanika ekan, a? 12 2012. Eshikda kraska bor. Eshikda kraska. 340 ming. Qanchaga berasiz aka? 6,5 dan chip o'tib beramiz. 6,5 dan o'tib berishadi. Akaga aloqaga chiqinglar. Sog' bo'ling aka, yaxshi yetib oling. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Yaxshimisiz? Qanchaga? 13 mingga. 13 mingga sotilibdi. Mana mashina ko'payib ketdi endi. Sotildimi hoji aka? Qanchaga? 92 yili necha? 2020 92,5 ga sotilibdi. Hoji aka assalomu alaykum. Sotildimi? Sotildi. Qanchaga? 22 ming. 22 mingga barakasini bersin. Yili necha buni? 18. 2018. Barakasini bersin. Voy. Aka sotildimi? Assalomu alaykum. Qaytdi aka. Sotiladimi? Nomer telefon 91lik 91 lik 83 283 42 77. 42 70 77. Yili necha buni? 22 34 ming yurgan toza. Toza, kraska yo'q. Yo'q. Bo'ldi aka, aloqaga chiqishadi. Hoji aka sotildimi bu? Assalomu alaykum. Sotiladimi? Assalomu alaykum. Nomer telefon 94lik 94 lik 82 182 17 19 17 19. Yili necha buni? 2007. 2007. Полный kraska. Kraska polni, ha, освежить bo'lgan. Qanchaga berasiz? 2,5 ming naq bo'lsa berib yuboraman. 2,5 ming naqd pullar bilan akaga aloqaga chiqaveringlar. Sog' bo'ling. Sotildimi aka? Assalomu. Sotiladimi? Sotiladi. Nomer telefon 91lik 91 lik 114 114 10 44. 10 44. Kraska qanaqa aka? Toza aka. Toza. Yili necha? 22. 2022. ming yurgan. 57 ming yurgan. Akaga aloqaga chiqaverasiz. Qancha berasiz aka? 6 mingga bermaydi, qo'shilsa beramiz. 6100 ga beradi aka. Yurib yuboringlar. Men nima dedim? O'chirib ketadi dedimmi? Nexus tushayman. Boshliq assalomu alaykum. Sotildimi? Sotiladimi? Sotilmaydi, ha? Bo'ldi aka. Sotildimi aka? Sotildi. Halol savdoda 51 ga berdik. 20 5100. Bo'ldi. Halol savdoga Bo'ldi. Ha. Tikoyimiz sotildimi? 534 sotildimi? Assalom. Sotiladimi? Yaxshimisiz? Charchamaysiz. Nomer telefon aka. 91lik 651 91 lik 651 55 50. 55 50. Yili 2013 nechi? ikkita petnosi bor aka. 2013. Birinchi paytsa Qanchaga berasiz? 6000 ga qo'shilsa beramiz. 6000 ga qo'shilsa beradi. Akani nomida ekan. Salomatmisiz? Omonmisiz? Bo'lyapti. Bir narsa bo'lyapti omma. Hoji tog'a, sotildimi bu? Oldilaring qanchaga? 5600. Yili nechi buni? 2010. Kraskasi qanaqa ekan? Kraskasi yo'q ekan. Barakasini bersan, taydan shamol o'tib tursin. Assalomu alaykum hoji aka, sotildimi? Sotildi aka. Qanchaga? 7800 ga. 7800 toza. Avtomat ekan, 2010 toza. 211 ming yurgan. 211 ming yurgan. Propan bor edi. Propan balonda ekan. Qishda o'chib turmaysizlar. Sizlar ham olinglar gap deydi. Charchamang aka. 364 sotildimi? Qanchaga? Assalomu alaykum. 3200. Yili nechi? 2008. Qaydan shamol o'tib tursin. Hoji tog'a, sotildimi? Yo'q, yo'q, yo'q. Sotiladimi? Soting. Assalomu alaykum. Hoji aka, yaxshimisiz? Yaxshimi? Sotildimi? Yo'q, sotmadi. Sotiladimi? Qanchaga aka? 79 ga bermadi aka, qo'shsa 70. beramiz. 80 ga berasiz. Xudo xolasa. Nomer telefon 91lik 91lik 881 881 54 55 aka. 54 55. 126 ming probegda. Kraskasi qanaqa? Toza aka. Kraskasi toza. O'tib olaversin endi. Damaslar qabristoni bo'lib ketdi-yu bari. Baqa kelib boribmiz ancha. Yuring, qaytib olaylikchi. Ya yuri kelaveribmiz. Hoji aka. Assalomu alaykum. 6800 24-yil. 2024 6800 ga sotilib. 30 ekan probeg, 30 ming probegda ekan. Va Isuzu'da olamiz. 90 230 43 40. 43 40 230 43 40. Yili nechi buni? 15. Probegimiz 750 ming. 750. Metana bu? To'rtta. 4 ta metani bor. Shepim 577 ni sotdikmi? Sotdik, sotdik. Qanchaga aka? 21,5 ming. Yili nechi buni? 23. 2023 21,5 mingga sotilibdi. Assalomu alaykum. Ha, bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Oho, bag'i bayram bo'lib ketdi-yu. Ishi yo'qlarga ishi ham bor. 6,5 million oylik. Rahmat. 300 dollarga bermadi. Rahmat. Jahon 4200 ga berdim, oling. Olyapsizmi? Berdi Amurbekka. Oldingizmi aka rostdan? Oldim, 4200. Qulluq bo'lsin, taydan Mana, shamol o'tdi. Amur Yili nechi? 18. 2018. Yaxshi, taydan shamol o'tdi. Qo'ying buni abzal. Bo'ldi, bo'ldi. O'tib olaversin endi. Bag'da mashina bor, baqqa o'tib turing. Aka, sotildimi? Sotiladimi? Nomer telefon 99lik 285 33 40. Yili nechi buni? 2009. Bo'ldi, haligi videoga ham oldim ha buni. Bo'ldi aka. Assalomu alaykum hoji aka, sotildimi aka? Qanchaga? 18 ming. Qaydan shamol o'tirsa, yili nechi buni? 2019 18 ming. Malibu. Sotildimi? Assalomu alaykum. Qanchaga? 4900 dollar. 4900 dollarga, barakasini bersin. Sotildimi tog'a? Sotiladimi? Nomer telefon 99 99lik 017 27 60 27 60 ming. Yili nechi buni? 97. 97. Qanchaga berasiz? 12 ga berib yuboraman. 1200 ga olib ketinglar Matizni tikuvdi. Bu bag'i probka bo'lib ketdi. Ichi o'tkazaylik yana. Probka ushlab qo'ygan. Aka, sotildimi? Qanchaga? 34 ga aka. 3400. Yili nechi buni? 7. 2007. Kraskasi qanaqa? Atbatida. Atbatida kirasi. Probegimiz 953 ming. 953 ming probegda 3400 ga sotilibdi aka. Sotildimi aka? Sotiladimi? Nomer telefon 50 553 50 553 34 04. 34 44. Yili nechi buni? 2008. 2008. Пробег i 166. Краска miz? Toza. Родной. Olinglar, akalar, maza qilib minasizlar. Aka sotildimi? Sotiladimi? Nomer telefon 90lik 90lik 058 058 22 20. 22 21. Qanchaga berasiz aka? 11 ming kami. 11 ming kami bor ekan. Akani mashinasini olinglar. Men havas qilgan mashina bu. 7 ta odam, Damas tog'asi bu, Damas tog'asi. O'tkazib olamiz, o'tkazib olamiz. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qalaysiz? Sotildimi aka? Yo'q, sotilmadi. Sotiladimi? Nomer telefon. 90 585 2 04 Ikkita nomer. Yili necha? 2024 2024. 25 ming yurgan. 25 ming. Краска ham toza. Toza краска. Akaga aloqaga chiqaverasizlar, Damas qiziqadiganlar. Ha, yurib yuboravering. Hoji aka, assalomu alaykum. Sotildimi? Sotildi. Qanchaga? 18 600. 18 600. Yili nechi buni? 18. 18. Краска toza? Краска miz toza, 18 600 sotilibdi. Volgamiz sotildimi? Sotiladimi? Sotiladi. Nomer telefon 77lik 77lik 3 7 3 7 8 63 28 63. Akaga aloqaga chiqinglar. Yili nechi? 98. 98. Краска miz Краска tomdan pastda. Tomdan pastda краска bor. Aloqaga chiqishadi aka. Sotildimi aka 970? Qanchaga? Assalomu alaykum. 8,5 ming 2018 краска toza 157 ming yurgan. 157 ming yurgan. 2018-yil, краска si toza. Avtomat коробка, aloqaga chiqavering. Bu o'zimizniki. Sotildimi? Assalomu alaykum. Salom, sotdik. Qanchaga? 18 ming. 18 ming. Yili nechi? 19 2 4 2.4 motor. 187 ming. 187 ming yurgan. Taydan shamol o'tib tursin, olgan baraka topsin. Lada Vestami sotildimi? Assalomu alaykum. Qanchaga? 7 ming 7100 ga. 7100 ga Lada Vesta sotilibdi. Yili nechi buni? 2019-yil. Sog' bo'ling aka. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Yo'q, sotilmadi. Nomer telefon 91lik 91lik 105 105 36 15. 36 15. Yili nechi? 2011. Пробег imiz 291 mingmi? Ha, shunaqa. Краска miz tozami? 70% освежить qilingan. 70% освежить qilingan. Yili nechi? 2011. Narxi qanaqa? 3300 ga berib yuboramiz. 3300 ga berishadi. Akaga aloqaga chiqinglar. Aka sotildimi? Assalomu alaykum. Sotiladimi? Sotiladi. Nomer telefon 93lik 93lik 097 097 58 58 58 67. Yili nechi buni? 13. Пробег imiz qanaqa? 392 ming. 1.6 avtomat 13-yil. Aloqaga chiqinglar akaga. Narxi qanaqa? 6000 ga berilar ekan. Aka sotildimi? Sotdik, qarindoshimiz bor. Qanchaga? 2700. 2000 yili nechi buni? 2006. 2006 2700 ga sotilibdi. Sotildimi aka? 2700 barakasini bersa. Hoji tog'a sotildimi? Qanchaga? 6850. Yili nechi buni? Краска miz tozami 2024 da? Toza. Yaxshi, пробег imiz qanaqa ekan? Ochsam bo'ladimi? 477. 477. Bo'ldi, charchamang. Yo'q dedi. Assalomu alaykum. Sotildimi? Sotildi. Qanchaga? 22 6300 dollarga berib yubordik. 6300 dollarga 2022 yil. Краска miz tozadir, ha? Kraskasi borda jinda. Ha, bormi? Ha, yaxshi. Пробег imiz qanaqa ekan buni? 3615. 33 ming yurgan ekan-da, charchamang. Hoji aka sotildimi? Assalomu alaykum. Qanchaga sotildi? 5600. Yili nechi buni? 15. Краска miz? Bor. Краска miz bor. Yaxshi, charchamang aka. Assalomu alaykum. Sotildimi aka bu? Qanchaga? 29 550. 29 550. Yaxshi, charchamang aka, barakasini bersin. Sparkimiz sotildimi? Assalomu alaykum. Qanchaga sotdik? 5200 ga 5200. 25 kam. Yili nechi buni? Yili 13. 2010. Краска miz bor a? Bor краска si. 5300. Assalomu alaykum. Sotildimi aka? Sotiladimi? Sotiladi. Qanchaga? 15 bo'lsa 15 millionga berib yuborasiz. Nomer telefon 90lik 90lik 131 231 59 88. 59 88. Kraskamiz asvejit bo'lgan, ha, buni роднойmi? Asvejit bo'lgan. Metanimiz bor, ha? Nechta? 90 talikmi, 80 talikmi? 65 talik metan. Akaga aloqaga chiqaverasizlar. 15 million kami bor deyapti, aka. 15 oxiri. Oxiri 15 ekan, mayli 15 ga beradi. Sog' bo'ling. Sotildimi aka? Yo'q, yo'q, sotmadim. Nomer telefon 90lik 163 163 13 67. 1367. Yili nechi buni? 2006 Koreysga. 2006 Koreysga. Akaga aloqaga chiqaverasizlar, laboga qiziqadi. 4600 ga bermadim. Qo'shilsa beraman. Bo'l. O'tkazib olaveraylik. Vo. Assalomu alaykum. Sotildimi bu? Sotiladimi? Nomer telefon 93 980 77 10. Qanchaga berasiz aka? 5 mingdan bitta teparoq. Yili nechi buni? 12. 12 2012 5000 dan teparoqqa beradilar aka. Kraskamiz toza ekan. Kobaltimiz sotildimi aka? Qanchaga? 2023 11 mingga sotilibdi. Hoji aka, assalomu alaykum. Sotildimi? Yo'q, qaytdi. Sotiladimi? Sotiladi. Nomer telefon 77lik 77lik 207 207 06 79 0679. Yili nechi buni? 2009 2009 yil. Probegimiz 688 ming. 680. Qanchaga berasiz? 3,5 ming kami bor deyapmiz. 3,5 ming kam bor, akaga telefon qilaverasizlar. Qaysi kanal? Universal obzor. Kapotingiz yopilmabdi shekilli, bir qarab yuborasiz.